kichkina bolalarga, ya'ni 6 yashar, 7 yashar bolalarga shu Qur'ondan dars beradigan ustozlar qanaqa sifatga ega bo'lishi kerak? Keyin o'z bilasiz, kichkina bolalarda ba'zi sho'xlik bo'ladi. Itoatkori bor, sal sho'xroq, sho'xroq bo'lib itoatsiz bor. To'g'ri. O'shalarga bir endi jazo olsam bir g'alati eshitsa kerak, bir qanaqa bir to'g'ri yo'l olib, bir olib ketish kerak shu. Bola anaqa qilmaslik uchun, sinib qolmaslik uchun. To'g'ri. Shu birinchisi shu. Shunday. Keyin ikkinchisi o'g'lim bordi, 3 boriga yaqin Qur'on yodlagan. 3 boriga yaqin? Ha. Necha yosh? 6 yosh. Zo'r-ku. Ha. O'zim o'rgatganman-da, o'zim o'rgatganman. Endi ko'p qorakalarni kuzatsam, endi yoshlikda birinchi ilmni, ya'ni otalar, ya'ni harfga tushiradi, keyin boshqa ustozga topshiradi. To'g'ri. Masalan, o'shanga men ham xuddi shunaqa qilishim kerakmi yo'q? Yo'q, shunaqa qilgim kelmayapti. Shart bo'lmaydi. Bunday qilmang. Lekin ustozlarga o'tkazaman, lekin har bir yotgan surasini. Bunday qilmang. O'tkazaman-da. To'g'ri. Bo'ldi shumi? Uchinchisi ham bor. Keyin endi ayolim bilan ko'p tortishib qolamiz-da. Yo'q, tortishmang. Yetarliki siz deyinglar. Ayol bilan tortishgan erkak bilsin yutqizadi u. Yaxshi tortishmish kerak. Xo'p deb qo'yish kerak. Modomiki haligi shariatdagi so'z bo'lsa. Yetarliki siz deyinglar anaqa juda bir qattiq qo'l bosdi deyinglar-da. Ha, to'g'ri. Bolaga qattiq qo'l bosdi deyinglar. Endi bolaga? Ha, shu bolamizga qattiq qo'l bosdi deyinglar. Endi men aytamanki, endi bir yaxshilab ushlamasang o'tib ketib qoladi. Endi yoshligi bor, anaqasi bor deymanda. Endi biz erkaklar sal qattiqroq bo'lamiz. Ayollar sal yumshoqroq bo'ladi. O'shanga qattiqlik darajasi ham me'yori bor hammasini. Siz bor. Me'yori bor. Bersangiz do'stlar. To'g'ri. Mashalloh. Alloh taolo safimizda, mahalla ko'yimizda, xonadonlarimizda mana unday otalarni ko'paysin. Rahmat sizga. Ismingiz kim edi? Abdulaziz. Abdulaziz. Ha, Abdulaziz. Alloh aziz qilsin. Sizni va zurriyotingizni Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. O'tiring. Birinchidan o'sha aytgan savollari nima bo'ldi? O'qitishligimda bir eslatib yuboring, birinchi savolingizni. Odoblari, odoblari, odoblari shu Qur'on beradigan o'qituvchini odobi deyaptilar. Aynan o'sha ota bo'ladigan bo'lsa, birinchisiz hamma ham o'qituvchilar bo'ldi, o'tiraveradi. Halimlik sifati bilan sifatlanishimiz kerak. Sabr sifati bo'lmasa bo'lmaydi. Qarang. Kunlar o'tadi, oylar o'tadi, bola yotlolmaydi. Ammo sizdan bu sabrni talab qiladi. O'zi har birimiz ham farzandimiz bo'ladi, agar ularni boshida soyabon bo'lib tikilib o'tursak. Ishlarimizdan, qaysi bir yumushlarimizdan bo'shab yoki o'sha yumushdan yana vaqtlarini ularga sarflaydigan bo'lib, falon soatdan falon soatgacha men bolamni tepasidaman deng, birinchi Robbingiz bilan ahdlashing. Keyin uni tepasida turing. Tepasida turgan paytingizda faqat Qur'on bilan uni mashg'ul qiling. Birinchi demak ustozdan talab qilinadigan albatta o'sha taqvodan keyin halimlik va sabrlik sifatlari talab qilinadi. Yumshoq bo'lasiz, sabrli bo'lasiz. Chunki bola aytayapsiz, to'polon qiladi. U itoat qiladi biri, biri itoat qilmaydi. Sabrlik bo'lganingizdagina har narsaga sabr qilasiz. Alloh uchun sabr qilasiz. Bilingki siz Allohning kalomida sabr qilyapsiz, siz Alloh bilansiz. Buni ko'pchiligimiz bilmaymiz. Siz Allohning kalomida sabr qilib turibsiz, bu yuksak daraja. Bu o'sha buyuk bir maqom. Shunda men Robbimning kalomi uchun, Robbimning kalomini o'rgatishlik uchun o'tiribman bu yoqda, mana shu joyda desangiz, biling Alloh taolo o'sha ishingizni yengil qiladi. Farzandingiz sizni jahlingizni chiqarib yoki sizga itoatsizlik qilib qaysi bir yonidagi bir qiliq fe'l-atvorlarni qilsa, hamma sizga go'zal ko'rinadi. Uni o'sha qilayotgan har bir qattiq harakati sizga faqat yaxshilik bo'layotganligini his qilasiz. Birinchi demak sizni halimlikka, sabrga da'vat qilamiz. Endi qattiq turishda undan avvalgisi bir itoat qilib itoat qilmaydi-ku. Buni yaxshi biling. Har biringiz oling itoat qilmaydigan, ya'ni o'qimaydigan bolani nima qilasiz, aytingmi? Uni o'tkazishni o'rgatasiz. O'qimaydi. 3ta o'qiyapti, shogirdingiz, talabangiz yoki farzandingiz. 2tasi o'qiydi, bittasi nima? O'qimaydi, to'polonchi. Hatto kelib o'qiyotganlarni ham u yoq-bu yoqdan tortadi. Kitobni yoqib qo'yadi, kelib ha deb baqirib yuboradi. O'sha paytda siz jahlingiz chiqmas kerak. Aksincha kulishingiz kerak. Bag'ringiz keng bo'lish kerak. Kerak bo'lsa o'sha qilig'iga, o'sha odatiga quchoqlab bo'lib qo'yishingiz kerak. Mana shu darajada kim halimlikda bo'lsa, u zotlarga Qur'on beriladi.
Unda demak nima qilamiz? Itoat qilmaydigan hech qachon urmaymiz. Hech qachon urushmaymiz. Uni itoatda aytamiz keyingisida. Avvalida yo'q, faqat sevgi beramiz. Sizni sevsin, o'sha Qur'oningiz bo'lganligi uchun. Qur'on xulqida sevsin sizni. Qur'onni sevsin, siz unga faqat o'sha xushmuomila, go'zallik, faqat o'sha har kunlik o'tirgan hayotida quvonch berayotganligingiz uchun, lazzat, huzur berayotganligingiz uchun, o'yinlarda bo'lsin, yemak ichmaklarda bo'lsin, erkalatib, suyishda bo'lsin, faqat unga bola shunaqa. Farzand u qattiq qo'llikni yoqtirmaydi. Avvalida qattiq qo'llikni o'zining hikmati bilan savolingizni biloroq so'radingiz, uni javobi bor. Lekin avvalida nima? O'sha halimlik, sabrdan keyin bolani o'sha halimlik, sabrga chaqiramiz. Qanaqa qilamiz? O'qiydiganlarni yoniga qo'yib, o'qimaydiganni o'zimizni yonimizga qo'yib o'tirishdi. Sen o'qimagan bolam deysiz. Sen faqat o'tirgin. Qanaqa o'tiray? Tizilat o'tirib qo'yasiz. Cho'kkalab o'tiradida qiblaga qaratib qo'yasiz. 10 minut o'tirsang shu sen o'qiganing bo'ladi deysiz. Avvaliga 10 minut, 20 minut, yarim soat, 1 soat. Bola yetarki valik to'polon qilib o'zini qo'yilmaydigan energiyasi yonib toshib ketgan bola bir joyda o'tirishni o'rgansin. U bola agar o'tirib uni energiyasini o'ziga qamab olganingizdan keyin ko'rasiz, 6 oy avval o'qiganlardan vij deb o'tib ketadi. Biz chunki hayotimizni ko'ryapmiz. Demak, to'polonchilarni, itoat qilmaydiganlarni o'tirish itoati bilan boshlaymiz. Bu eng go'zal tarbiyadir. U sabr qiladi. Boyagi toshib yotgan quvvati o'zida jamlana boshlaydi. Keyin uni hamma joyini bir qilib, to'plab, jamlab Qur'onga solgan paytimizda u o'tirmaydi. Qayta-qayta takror qilib, sanab qilib, bir pasda bilib tashlaydi. Mana shuni qiling. Biz chunki hayot tajribamizda biz buni ko'rdik. O'sha to'polonidan u shifga chiqib ketadigan bolalar bor. Shunday keladi, bittasi ustunga chiqib ketadi. U tepada yuradi, patologda. O'shalarni hammasini birinchi o'tkizishlikka o'rgatdik. Aynan mana shu bizi Hadiyatulloh degan bir xorimiz bor, Alloh rozi bo'lsin. Aynan bizdagi to'polonchilar o'shanga beramiz. Bir oy, ikki oy faqat uni nima qiladi? O'tirishlikka, bir joyda o'tirishlikka o'rgatadi. U bola shunday bir halim bola bo'ladi, shunday bir yumshoq bola bo'ladi, shunaqangi bir aqlli bola bo'ladi. Boyagi nimadan, harakatidan u yoqqa bu yoqqa borib, har o'sha aql undan chiqib ketayotgan bir jarayonda hammasini to'plab yig'ib beradi. Demak, birinchi nima qilamiz? O'tqishlikka o'rgatamiz. O'qimasa ham mayli. Ora-orada o'qitay demak, yo'q, faqat o'tirishni o'rgat. Sen faqat o'tirding. Shu seni ta'liming bo'ladi, shu seni darsing bo'ladi deng. Tushunarlimi? Endi o'sha albatta qattiq qo'llikda ham biz albatta payg'ambar alayhisolatu vasallam so'zlariga qarasak, 7 yoshlarida namozga buyuringlar. 10 yoshida esa uringlar deyilganda, uringlar deyilganda o'zbekcha biz shapaloqimiz emas. Eng katta buyuk xato fahm bu tushuncha shapaloqlab bir yuborishlik katta musibat. Bu boladan Alloh asrasin ayrilib qolishimiz mumkin. Yo'q, o'shanda nima deyilgan? Aynan o'sha ayollarni o'sha toatsizligida, aynan qaysi toatsizlikda ayollarni ham. Agar ro'zasini tutmay, farzini qilmasagina bir misvakni og'irligicha uriladi. Unda ham yuzlariga urilmaydi. Mana shu holatda siz qila olsangiz, qattiq qo'llingiz mana shundan bo'lsin. Undan katta qattiq qo'llikni qila olmaymiz. Bolani faqat qara, faqatgina uni fikri o'sib kelyapti. Har so'zga qarang, yaxshi yomon so'zga quloq soluvchi birinchi bola bo'ladi. O'sha 6 yoshliklar yaxshi so'z ayting, yomon so'z ayting faqat quloq soladi. Bu endi siz o'zingizning mahoratingizga qarang. Siz hozir o'ylaysiz, "Ey" deb o'rasiz. Siz aslida halimlik sifati bilan, sabrlik sifat, sabr sifati bilan sifatlanmaganligi uchun besabr bo'lasiz, betoqat bo'lasiz. Aslida sabrni, halimni Alloh taolo sizga bersin-u, keyin o'sha hali qattiq qo'llingiz ham kelmaydi. Bolaga qanday tushuntirishni bilasiz. Qattiq qo'llikdan ehtiyot bo'laylik, ehtiyot bo'laylik. Shuning uchun ham biz mana ko'plab bu kanallarimizda, ijtimoiy tarmoqda ko'p bayon qilyapmiz. Bolalarimiz alhamdulillah kunutun ko'plab qori bo'lmoqda, o'sha xatm uslubi. Faqatgina Qur'onni tilovat qilib, xatm qilib, bitta xatm, ikkita xatm, uchta xatm tilovat qilaveradi. Tilovat qilgan sayin Qur'onni avvaldan so'nggacha borib kelavergandan, borib kelavergandan, borib kelavergandan Qur'on ularni ko'ziga singib ketadi. Ko'zlariga singib, u qalblariga o'zi muhrlanib qolgan bo'ladi. Yotlagan paytda shu hayotda biz ko'rdik, subhanalloh, bir kunda o'sha bolalar 3.5 pora ham yotladi. Bir kunda 3.5 pora. 3.5 pora 5 yoshar qizcha. Qizcha yana. Qizlar alhamdulillah Alloh rozi bo'lsin, o'g'illardan ham tez. Bir kunda 3.5 pora nima deganligi? U ko'p xatm qilganligidan bo'ladi. Xatm qilsa nima bo'ladi? Bola muhimi yotlamaydida, tez-tez o'qib tashlaymiz hozir bir pora deydida, fikri faqat o'qishda bo'ladi. Yotla desangiz, tanballigi tutib
denge sayılığı tutup, şeytan vasıtası kılıp, bunu kaça yatlayman deydi. Kuzuyu yatlaş degenlerse bir tağ deyi korunadı. Ki o sekin, Allah asılasın, Kur'an'dan bizi boşlaydı. Yalgan, her kıl bir demelerini öpkele başlaydı, bahanelerini. O Kur'an'ı seviş oranına, Kur'an'dan nefretlenip, Kur'an'da bir yalgancıya inerledi. Şunun için cüde hem ihtiyat bulaylık. Yatlasa, o şey, adabda, ahlakta, muhabbette, ihlasta, sevgide yatlasın. Bu mesela yatlamasın, o dinin örgensin. Amelini örgensin. O şahane özü inşallah bir gün aklı kuşu özüge kegen peyde, Allah bir adı yatlamaladı. Barakallahu fikum. Selamat bulun. Kursan bulduk. O şey, yeşil köylerimizin. Rahmet sizge.